Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. BackCrypto kanali a'zolari, bugun sizlar bilan XEmpire'ni kopya varianti bo'lgan Booms haqida gaplashamiz. Mavzuga o'tishdan oldin kanalimizda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar o'rtoqlar. Kriptovalyutalarga oid birinchi yangiliklarni shu kanalimizda joylab boramiz. Shuningdek, YouTube'da ko'rib turgan obunachilarimiz YouTube kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yinglar va like tugmachasini bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Shu o'yinlarga oid video tushuntirishlarni shu kanalimizda, YouTube kanalimizda ham joylab boramiz. Shuningdek, YouTube'dan kelgan obunachilar Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar. Albatta, sizlarga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Demak, bo'lmasam boshladik. Booms o'yiniga kiramiz. Bu XEmpire'ni kopya varianti o'rtoqlar. Endi o'yinga kirganlaringda bu yerda tapilka qilib bossanglar ham bo'ladi o'yinni. Birinchi navbatda va undan so'ng birinchi navbatda kirganingizda nima qilishingiz kerak? Mana bu yerda oxirida tasks bo'limi bor. Shu bo'limga o'tamiz. Va bu yerda mana tepada go deb qo'ygan sariq rangda shunga kirsangiz, kunlik siz har kunlik tangalar olasiz. Demak, bu yerda mana ko'rib turganingizdek, bir oylik har kuni ketma-ket kirib borsangiz, siz shu oxirida 27-28 kunlari 60 million, 70 million tanga yig'ib olasiz o'rtoqlar. Demak, undan tashqari bitta do'stingizni o'yinga qo'shsangiz 80 mingta beradi va undan keyin siz kanallarga obuna bo'lasiz va mana bu yerda pastda YouTube kodlari bor. YouTube ga kirib kodlarini ko'rishingiz kerak. Biz buni kanalimizda hamma kodlarini joylab boryapmiz. Kanalimizdan kodlarini ko'rib, shu yerda terib, ya'ni ushbu tangalarni yig'ib olishingiz mumkin. Va mana bu yerda in-game tasks, ya'ni levelingizni ko'targaningizga sizga qo'shimcha tanga beradi. Mana 2-chi level uchun bizga 40 ming berdi. Va 3-chi level uchun ham 40 ming beryapti. Va 4-chi levelga ko'tarilganimiz uchun ham 40 ming beryapti. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman va buni ham olamiz. Va mana bu yerda YouTube kodlar bor pastda, bularni ham kirib, tangalarni yig'ib olishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Endi bu yerda yana bizda kunlik kombolar bo'ladi. College bo'limiga o'tsalaring, lotereya deb qo'ygan, ya'ni bu yerdan biz kombo kodlarni terib 2 million bonus olishimiz mumkin har kuni. Bu kombo kodni ham biz kanalimizda albatta joylab boramiz o'rtoqlar. Kirasiz, komboni ko'rib olasiz kanalimizdan. Shu yerdan tanlab 2 million komboli kodni olasiz va tangalarni yig'ib olasiz o'rtoqlar. Shuningdek, o'yinga upgrade bo'limiga o'tganimizda mana bu yerda kuchaytirish bo'limi bor, ya'ni yig'ilgan tangalarni siz prebel uchastkaga urasiz. Mana bu yerdan hammasini bundoq qilib olib ketilaveradi o'rtoqlar. Urinini ko'tarib boraverasiz shunday qilib. Demak, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, o'rtoqlar, 2000 tangaga bizga 200 soatiga 200 plus beryapti. Ya'ni bir soatda biz 200 ta tanga ishlashimiz mumkin, ya'ni o'yinda bo'lmagan taqdirimizda ham. XEmpire o'ynaganlar buni juda yaxshi biladi. Bu o'sha XEmpire'ni kopya varianti hisoblanadi, o'rtoqlar. Kirib, o'yinni kuchaytirib, bemalol o'ynashinglar mumkin va shuningdek college bo'limida va shuningdek lotereya bo'limini ko'rsatdim. Va mayda Mr. Box. Bu bo'limda siz mana bunday boxlarni ochib pul ishlashingiz mumkin. Va mana bu qolganlari bular hammasi Telegram starslarga, ya'ni star sotib olib siz bu boxlarni ochishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Expedition degan bo'limda siz mana bu yerda free bo'lim, free bor, ya'ni sizni prebel chassisni 1.5x ga ko'paytirib beradi bir marta bo'lsangiz va qolganlari 2x ga ko'paytirib beradi, 2.5x ga va 3x ga. Bular hammasi Telegram Stars ga sotiladi o'rtoqlar. Telegram Stars sotib olib, bemalol bulardan ham foydalanishingiz mumkin. Va eng oxirida o'rtoqlar, do'stlaringiz taklif qilib, mana bu yerda claim tugmasi bor. Nechta do'stingiz taklif qilsa, shu yerga sizni monetalaringiz, do'stlaringizdan kelib tushgan monetalar yig'ilib boriladi va buni ham claim qilib olib, mana bu yerda prebel chastga urishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Demak, hammaga o'yinimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.